aziz tomoshabinlar, salom Moskvadan. Men sizlarga hozir shaftollik pirojini qanday qilishni ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat, tomosha qilinglar. Birinchi navbatda ikki tuxumni chaqib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ikki yuz gram shakar qo'shamiz. Mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Ko'pirtirib oldik tuxumimizni. Endi 100 gram smetana qo'shamiz. Bir 180 gram slivishni maslini mikrovalovkaga qo'yib eritib oldik. Yana mikser yordamida. Yaxshilab aralashtirib oldik. Endi yetarlicha muz olamiz. Bir otdan tuz solamiz. Bir pachka razrahetil qo'shamiz. Va bir pachka vanilin solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni 20 minut muzlatkichga qo'yib turamiz. Mana oradan 20 minut o'tdi. Muzlatkichdan oldik xamirimizni. Endi listimizga qolganini qo'yib. Yong'oqcha olamiz. Mana shunaqa yasa bo'laveramiz. Xamirimiz juda ham mayin bo'lgan. Qo'lga yopishib. Orasini ochib qo'yaylik. Mana shunday qilib yasab olaveramiz. Mana pirojimizni ham yasab bo'ldik. Endi buni qizib turgan duxobkaga 180 gradusga qo'ygan duxobkaga qo'yib pishirib olamiz. Mana tomoshabinlar, pirojimiz pishdi. Endi buni qorayim. Ortasini kamgina pichoq bilan olamiz. Rosa issiq ekan. Ehtiyotkorlik bilan mana shu qo'yaveramiz. Mana o'rtasini pichoqni olib oldik. Endi bunga kushovni olaqo, varyonkalik sukab chiqamiz. Endi bittadan bodomning donini qo'yib chiqamiz o'rtasiga va ikkinchi tarafini qo'shamiz. Hamda qo'shib qo'yaveramiz.
ziyoda chiqqanini olib qo'yamiz qoshiq bilan. Mana tayyor bo'ldi. Endi buni 10 minutga muzlatkichga qo'yib turamiz. Mana tomoshabinlar, 10 minut vaqt o'tdi. Endi buni pishoy krasotil qilyapman. Nima sabzining suki ham bo'ladi, qizilabrining suki ham bo'ladi. Buni menda krasotil bor edi, o'sha bilan tayyorlaymiz endi. Sarig'i yaxshilab qotirib olamiz. Endi bir tarafini qizilga botirib olamiz. Chicha turaylik. Endi chuqurroq idishga 100 gram shakarga yaxshilab aralashtirib olamiz. Bir xil rangda qilsak ham bo'ladi. Masalan, sariq rang qilaylik. Endi yana bir xil svet qizil rang qilaymiz endi. Xohishga ko'ra. Ikki xil svet qilsangizlar bo'ladi, bir xil svet qilsangizlar ham bo'ladi.
Mən aziz tamaşabinlər, şaftoli projemizəm tayar boldu. Mənə bu qızıl rəngi, bu sarıq rəngi. Mənə bunu iki xal svet qaldı. Qaysı məxul bozu şu svetdən qalizlər. Xoxşıqa görə. Bugünkü videomuz... Yakınıga yetti. Keyingi videolar chiqquncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lishni unutmangizlar.